O'zbek xonandalari bu yil Navro'zga bag'ishlangan rasmiy tantanalarda qatnashish majburiyatidan qutulganini olqishlamoqda. 20 mart kuni O'zbekistonda Navro'z bayramiga bag'ishlangan rasmiy bayram tadbiri avvalgi yillardagi kabi katta tantanalar ostida Toshkent markazidagi Alisher Navoiy bog'ida emas, balki Abdulla Qodiriy nomli parkda bo'lib o'tdi. Bu yil Navro'z bayrami O'zbekistonning barcha shahar va qishloqlarida xalq sayllari ko'rinishida nishonlanmoqda. O'zbekistonlik xonanda Aziza Niyozmetova bu yil xonandayu artistlar Navro'z bayramida erkinlikni his qildi deydi. U bilan men Abdulla Iskandar suhbatlashdim. Aziza, o'tgan yillardagi bilan solishtirganda Navro'z bayrami bu yil qanday bo'ldi? Bu yilgi Navro'zda erkinlik bo'ldi. Erkinlik deganda nima deydi uni? Xohlagan odam xohlagan ashulasini aytishga aytyapti. Xohlagan masalan bizani hamma joyimiz, respublikamiz hamma joyi, ko'cha, mahallalarda Navro'z bo'lyapti. Hamma borib o'zi ko'nglidan chiqib nima dedi aytaman degan ashulachi aytyapti masalan bir yillarga majbur emas o'zing borib mana ham qo'shinglar degan darajaga masalan oldingi Navro'zda masalan maydonga chiqadiganlar masalan 40 ga repetitsiya bo'lsa repetitsiyadan keta olmasdi ketish mumkin emas edi chunki progon repetitsiya holati bo'lardi masalan shunaqa bo'lgan biz bormaganmiz faqatgina mana shu maydon uchun ishlaganmizda hozir esa nima desam o'tdan chiqib turib o'tgacha masalan shu hozir maydonda ashulalar aytishgacha bo'lgan davrda ham boshqa viloyatlarga borib bemalol ashulalar aytib kelib bemalol xalqqa yaqinroq borish sharoitlari tug'ildida endi bu o'zgacha bo'ldi haqiqiy o'zbekona nima deydi xalqni o'zini kutgan hamma ko'ngildagidek bayram bo'ldi menimcha oldinlari qanaqadir repertuar belgilanmadi ya'ni mana shu qo'shiq aytasan buni aytmaysan degan bir qat'iy ramka bormadi mana shu ashula aytasan maydonda mana bu ashula aytilmaydi mana shu ashula tanlanadi ashulalar filtrlanadi mana shu ashula aytiladi hozir esa hamma o'zini o'ziga yoqqan shu faslga o'ziga mos ko'rgan ashulasini aytyapti chegaralanganda masalan shu ashula aytasan deb hozir esa xohlagan odam xohlagan o'ziga yoqqan ashulasini masalan aytyapti mana buni aytasan uni aytasan degan davlat tadbiri bo'lgandan keyin chegaralangan masalan o'zi plановый bo'lganda u plановый ish bo'lgan u endi biz bilan nima qilganda ham o'zbekchilikda mana shunaqangi dalalarda mana shunaqangi hamma joyda xalqni ichiga kirib mana hozir Navro'zlarga borgan bo'lsak masalan stadionda xalq turgan bo'lsa xalqqa yaqin borib emas faqatgina maydon shuni sahnada aytardikda yaqin bormasdik tushundingizmi yaqinlashtirmishmasdida odamlarni ichiga o'tmang deyishadi hozir odamlarni ichida yurib mana shular aytib o'tirib aytib mana shunaqa holatlar hozir boshqacharoq boshqacha nimasi bu yil sizni repertuaringizda qandaydir o'zgarish bo'ldimi Navro'z bilan bog'liq Navro'z bilan bog'liq yilni boshidan konsert qo'ydim yanvar oyida 26-27 yanvar kunlari konsert qo'ydim o'zimni hisobot 25 yillik hisobot konsertimni berdim yangi ashulalar chiqdi yangi ashulalardan xalqqa hozir aytyapmiz bu ashulalarni nima deydi uni endi uni xalq bahosi vaqt beriladi vaqtda ko'riladi qaysi ashula demak bu suhbatimiz o'sha navro'z kuni efirga ketadi o'sha navro'z bayramida aytayotgan qo'shiqlaringizni bizni tinglovchilarimizga aytib bersangiz chunki ko'plar o'zbekistonda emas navro'z bayramida aytadigan bog' devorni bir mushundan boqasan yongan yuragimni yana yoqasan bo'lar bo'lmas qizg'anibla sen mani bo'lar bo'lmas qizg'anibla sen mani ey qachonacha yigitlara boqasan qachonacha yigitlara boqasan og'asani sira xor etganim yo'q o'zimdan o'zgaga zor etganim yo'q og'asani sira xor etganim yo'q ey o'zimdan o'zgaga zor etganim yo'q deb G'ulomjon Yakubov bilan mana shu duetni aytdik Nozim Studio Muqtakonda Mega Premiera Bolar bolmaz kızganıp lan sen beni ye. Kaçan içeyi.
nozimstudio.com. Dünyadaki Özbeklerimizni, mana shu chiroyli O'zbekistonimizni, xalqini Navro'z ayyomi bilan yangilanish, musulmonlarimizni yangi yil bilan chin dildan tabriklayman. Yo'qlarga hamma xonadonda yaxshi kun bo'lsin, to'y bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Bizlar uchun shunchalik go'zal sharoitlar yaratib bergan yurtboshimiz sog'omon bo'lsin deymiz. Chunki hamma xalqni ichiga kirib, xalqni dardini tinglab, hammani sharoitini yaratishga shuncha qo'lidan kelganicha hamma kuchini irodasini bag'ishlagan. Ilohimiz joni sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Mana shu yurtimizni, elimizni insonlari shundan xursand. Bu nima desam, bizani kelajagimiz borligi, bizani mana shu qo'shni davlatlarimiz bilan yaxshi bo'lib, mana Qirg'iziston, Turkmaniston, Tojikiston, Qozog'iston qo'shni davlatlarimiz bilan bemalol aloqada, mana shu devorlarni ochib, yana quda andachiligimiz abadiy bo'lgan, shuni yana mustahkamlab, chiroyli nima desam, yo'llar ochildi. Biz kattadan katta, aynan hozir internetni ko'rib o'tirsam, Tojikistonga chiqarish chiqmas ko'p aytlarida. Hozir yana hamma san'atkorlar Tojikistonga boryapti, Turkmanistonga boryapti. Bu juda ham yaxshi, ijodkor ijodini ko'rsatish kerak. Hammaga omad tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Har bir inson Allohdan nimani so'rasa, o'sha niyatiga yetsin. Mana shu qo'shni, masalan, chet eldagi o'zbeklarimizdan hamisha xonadonda yaxshi kun bo'lsin. O'zbekchiligimizga ko'z tegmasin. Hammaga omad tilayman. Hammaga omad tilayman. Taniqli qo'shiqchi Aziza Niyozmetova bilan Abdulla Iskandar suhbatlashdi. Abdulla Iskandar suhbatlashdi. Abdulla Iskandar suhbatlashdi. Abdulla